Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz ko'rib turganlaringizning shu domimizda bo'ladi. Ya'ni 7 etajli domimizning ikkinchi etajida 2 xonali 61 kvadrat metr joyimiz zudlik bilan sotuvga chiqdi. Joyimiz Man Servis yanında, Qamış Qamburuk yanında bo'ladi. Место si dim zo'r, кирпичный дом, евро ремонт. Esa joyimizni ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Gitgacha, hurmatli yurtdoshlar. Qavatımıza yetib keldik. Ko'rib turganlaringizning shu xonadonimiz bo'ladi. Eshiklarimiz yaxshi sifatli российский demir eshik bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizga kiramiz. Kirgan yerimiz ko'rib turganlaringizning katta, keng tushgan, kichkina emas, ulli, yine oyoq teglari laminat pol qilinib, gilamlari yaxshi sifatli турецкий gilamlar tashalgan. Bu narsalarimiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Remontuna alohida baho berasizlar. Sababi remonti евро remont, oxirgi modelda izatilgan, zo'r etib, ajoyib etib yine. Hurmatli yurtdoshlar, mendan so'radingizlar, ikkinchi etajda bo'ladi. Toza dom pishgan karishdan solingan ikkinchi etajda ikki xonali 61 kvadrat metr joyimiz bo'ladi. Почти 3 xona, birimiz ham yine keng tushgan. Hozir hammani ko'rsatib, donishtirib chiqaman yine. Ko'rib turganlaringiz, bu yerda novi ko'rib turgan bo'lsangizlar, hamma narsasi bilan qoladi, hurmatli yurtdoshlar. Hech narsa olinmaydi. Yine ajoyib chiqqan, ko'rib turganlaringizdek. Eshiklar ham hamma narsasini yaxshi narsalardan qo'yib qo'yibdilar. Esa kiraverishdan donishtirib chiqamiz. Girishimiz bu yerimizda yine rakovinamiz, suvlari kelib turibdi. Hech narsadan muammosi yo'q. Qo'l yuvib to'g'ri o'tib o'tiraveradigan. Bularning ham yaxshi sifatlisidan qo'yilgan avtomatlar. Bu yerimizga kiyim boshlarınızı asib qo'yasizlar yine. Bu yerimizda aynasi bor, aynasi ham yonib turadi. Bemalol o'tirib, choy ichib, dam olib, televizor ko'rib o'tiraverasizlar. Esa to'g'rimizdan boshlaydigan bo'lsak yoki bu yandan boshlasak mi? Yaxshi, санузел imizdan boshlaymiz. Bu yerimiz санузел imiz bo'ladi. Eshiklar ilik ilinib ochiladi, yaxshisidan. Санузел imiz ham kichkina emas, keng, katta tushgan. Oyoq teglari kafel bo'ladi. Kafel потолок yaxshi, qimmat, yaxshi kafellardan qo'yilgan. Bu narsamiz yine qo'l pishirib turibdi, issiq. Oyoq teglarimiz тёплый pol bo'ladi, hamma yeri ine toza, hech ishlatilmagan. Kelib ko'raverasizlar, Real firmasiniki Aristonlar turibdi, tovuqlar ham hamma narsa qo'yilgan. Bularning ham unitazini ham yaxshisini qo'yganlar. Bu yerimizda ham rakovinasi bor, oynasi bor, розетка si bor, bu narsalar ham bor. Bir narsani aytib o'ting, bu yerimiz тёплый pol bo'ladi, и bu yerimiz ham hamma yeri тёплый pol. Issiqqina bo'lib turadi. Oyoqni tegi ine. Ajoyib. Bu xonamiz esa zalimiz bo'ladi. Zalimizga bir baho beringlar. Ajoyib etib remont etib qo'yibdilar. To'g'ri kelib yashab beraverasizlar. Yine lyustralaring ham yaxshi sifatli lyustralar qo'yilgan. Ajoyib. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Pardalar ham yaxshi sifatli pardalardan qo'yilgan. Ajoyib yine. Remonti евро. Gilamlarda hali hech kim girib yurmagan. Paket hozir do'shadilar gilamlarni. Yaxshi, ajoyib bo'lib turibdi yine. Bu yerga bir televizor qo'yib bersangizlar, zo'r. Shu narsalar hamma narsa bu yerda qoladi. Bu yerimiz esa, hurmatli yurtdoshlar, кухня miz bo'ladi. Кухня miz ham chiroyli etib remontdan chiqarib, ajoyib etib qo'yib ekanlar yine. Кухня dan bemalol o'tirib, choy ichmakka, kofe ichib, dam olib, gaplashmay o'tirsangizlar bemalol bo'ladi yine. Hamma narsasi qoladi. Bu yerimizda yine issiqqina bo'lib turibdi. Akvaynalar yine eng zamonaviy gaz plitalar oxirgi. Ajoyib. Gaz, suv, свет hech narsadan muammo yo'q, yonmayapti. Gaz ham yine kir mashina avtomat paket ishlatilmagan. Hamma narsasi zo'r. Yine двухконтурный котёл lar ham bor, ko'rsatib o'tamiz yine. Yaxshisidan, sifatlisidan qo'yilgan yine. Hech narsadan muammosi yo'q. To'g'ri kelasizlar, olasizlar, faqat yashaysizlar bu yerda. Yine yaxshi joy qarab yurganlar, ikkinchi etajdan, pishgan karishdan solingan lift ham bor. Ajoyib. Bu yerimizga keladigan bo'lsak, спальня miz bo'ladi. Спальня mizda ham yine ko'rib turganlaringizda oyoq teglarimiz laminat pol и gilamlaring tashalgan. Спальня lar qo'yilgan, pardalar qo'yilgan, lyustralarga qarang, baho beringlar. Alohida ajoyib etib, zo'r etib bizatgan ekanlar, mehr berib. Mana qarang, спальня ga qarang. Ajoyib ekan. To'g'ri kelib, döşəklərini taşa verib, əcaib edib, həzz edib, televizor görüb, kino görüb, yataq arasına bir dana televizorunu koyup geçdi. Yine. Şkaflar ham zo'r, qaladi hamma narsasi. Esa hurmatli yurtdoshlar, joyimizni narxina keladigan bo'lsak, joyimizning narxi 575 million so'm bo'ladi. Ustunda xudo xohlasa kelishib beriladi. Joyimiz zudlik bilan sotiladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilinglar va shunday joy so'rab yurgan tanish bilishlarga yuborib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, hurmatli yurtdoshlar.